Assalomu alaykum. Novvoychi akalarimiz. Biz Jizzaxda G'allaoroldamiz. Mana 1-aprelda mana Jizzaxdamiz. Paxtakordamiz mana. Jizzaxda Paxtakorda. Men dadam bo'ladi, tani qurishyapti. Bizimizdan shu dang'aralik akamizga, klientimizga tanda quryapmiz. Jizzaxda ish qilishadi ekan. Shu 5-6 yildan beri o'zimiz quramiz akamizga. Telefon qo'rasizlar, nomerlarimiz 93 820 15 15, ikkinchi nomerimiz 94 721 66 66. Abdumalik tandirlari mana. Mana girbonimiz akalar, asal, go'zal. Dadam mana o'xshatyapti girbonni. Zo'r chiqyapti xudo xolasa. Novvoychi akalarimiz hammaga omad, telefon qo'rasizlar, xudo xolasa mana bunaqa chiroyli tandirlar olib borib o'rnatib berilaveradi. O'zbekiston bo'yicha xudo xolasa. Abdumalik tandirlari zo'r bizda. 15 15.